ko'tarilishi inson uchun qanchalik xavfli va bu nimani belgisi harorat paydo bo'lishi? Harorat paydo bo'lishi bu universal reaksiya. Kurashuv reaksiya qilib tushunishimiz zarur. Agar hech qachon harorati ko'tarilmagan bo'lsa, soppa-sog' odam bo'lgan bo'lsa, shu yoki o'riymi, yoki grippmi, yoki koronavirus bilan uchragan tana harorati bilan kurashuvini namoyon qiladi. Ammo shunaqa odamlar borki, ularni tanasida neyroendokrin sistemalari noto'g'ri ishlayotganligi uchun yoki mayli noto'g'ri bo'lmasin, noto'g'ri hisoblanmasin, ayrim odamlar uchun xos bo'lgan reaktogen reaksiyasi bo'lishi mumkin. Istmasi 37, 37.1, 37.2 bo'lishi mumkin. Bu xavflimi, xavfsizmi? Xavfsiz. Odamzotda 5 kungacha istma ko'tarilishi mumkin. 38 gacha ko'tarilsa, biz kuzatamiz. Agar bu odamda yurak xastaligi bo'lsa, bu odamda qanaqadir boshqa xastaliklari bo'lsa, agar istmani yomon ko'tarayotgan bo'lsa, ha mayli o'sha paratsetamol yoki ibuprofen degan dorini ichishi ruxsat beramiz. Lekin aynan shu koronavirusda bitta narsaga ahamiyat berdim. Endi menga ham tez-tez yoki bemorlarim yoki tanishlarim qo'ng'iroq qilishadi-ku, so'rashadi. Voy, yaxshi bo'lib kelyaptim. Lekin mana bugun 8-chi kun tag'in istmam ko'tarildi. Shifokor uchun bu albatta juda ham katta belgi. Chunki birinchi bo'lib virus tanaga kirgan. Virusga qarshi butun hamma bizani immun hujayralarimiz ishla boshladi. O'sha interferonni chaqirtirdi-yu, istmani ko'tartirib, virusni o'ldirishga harakat qildi. Ammo virusni pnevmoniya degan jarayonni qo'zg'attiradi. O'zi odamzotni o'pka yo'llari steril bo'ladi. Lekin ayrim paytlarda mikroblar bor, mana burnimizda bor, tomog'imizda bor. Sekin-sekin shu mikroblar aktivatsiya tufayli o'pkaga kirib ketganligi tufayli bakteriyalniy qo'shimcha bo'ladi-yu, shu ikkinchi ko'tarilishi bo'lishi mumkin. Ana o'shanda antibiotik berishi zarur. Necha kun harorat chiqishi bu norma koronavirus davrida? Koronavirus davrida bu norma degan tushuncha yo'q. Bu yangi kasallik, bu o'rganilmagan. O'rtacha deb olsak 5-6 kun kasallik kechadi yengil formada va bemorlar 70-80% tuzalib ketadi. Lekin qanchalik jarayon chuqur ketadigan bo'lsa, o'pkaga tushadigan bo'lsa, bu tana harorati yana shab turadi. Bu nimaga bog'liq? Ha, virusni o'zini patogeniziga, kasallik kechish jarayoniga va ikkilamchi infeksiya rivojlanishi hisobiga bo'lishi mumkin.